Ha? Hozir o'lkamizga bahor keldi-ya. Ha. Biz hamma joy yam-yashil, qirlar, tog'lar yam-yashil. Gullar ochilib yotibdi. Hayvonlar mazza qilyapti. Qo'ylar, sigirlar. Biz bittaligim molday bo'lyapmiz-da. Uyga kelyapmiz, qaytyapmiz. Uyga kelyapmiz, qaytyapmiz. Menim yashashga haqqim bor-ku. Nima qilay shunga? Menim yashashga haqqim bor-ku. Ha, xo'p, nima qilib beray senga? Menim qirlarga, tog'larga, yam-yashil o'tlarga olib chiqing. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, bo'ldimi? Yaxshi, bo'ldi, olib chiqaman endi.